Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun sizlar bilan lolalarni, yetilgan lolalarni, piyozlarini kovlab olish bo'yicha o'z tavsiyalarimizni berib o'tamiz inshaalloh. Lolalarimizni kovlash bo'yicha bir 4 ta tavsiyamiz bor. Ana shu 4 ta tavsiyamiz asosida kovlab olinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Birinchi navbatda lolalarimiz mana hozir ko'rib turibsizlar. Kovlashga yetilgan bo'lishi kerak. Mana shunaqa sarg'ayib. Mana avvalda mana bu yerdagi boshqa turimiz hali yetilmagan, mana ko'mkay bo'lib turibdi. Mana shunaqa sharoitga kelgandan keyin mana hozir ko'rib turibsizlar, mana sarg'ayib, uje ko'pini bayi uje qolmaydi ham. Qomaguncha kutish kerak emas. Mana shu davrda kovlab olish tavsiya etiladi. Negaki bundan kechikib ketadigan bo'lsa, barglari qomaydi. Barglari yo'qolib qurib uchib ketgandan keyin yoki olib tashlangandan keyin kovlashni amalga oshiradigan bo'lsak, bu lolalarimizni tiyda yeri tiyda qolib ketishi mumkin. Shuning uchun mana shu paytda kovlagan maqsadga muvofiq deymiz. İkinci maslahatımız azizler, bu kovlanayotgan mana shu lola turumuzu bilib olishimiz kerak. Qanaqa lola turi, qizilmi, sariqmi, oqmi, endi lolalar turi bor. Bu olimpik familiya, sariq qizil yo'llik atlasviy lolamiz bu. Ana shu kuz oylarida ekkanimizda bir shablon qilib qilib olishimiz kerak. Ikkita ham bir ahamiyat bilan ekilish kerak lolalarimiz. Ana shunda kovlab olishimizga qulay bo'ladi. Endi biz mana bunaqa shablonchalardan foydalanganmiz kuzda. Hozir sizlarga ko'rsatamiz. Mana hozir bizda ikkinchi ariq, mana manbi lolamizni hozir kovlaymiz. Mana shunaqa tartibda bizlar shabloncha qilganmiz o'zimizga kerakli. Nima uchun? Mana olimpik qizil, sariq qizil atlas, olimpik familiya yozib qo'yganmiz. 55-60 santimetrlik donasigacha daji yozib qo'yganmiz buni. Mana hozir ko'rib turibsizlar, mana donasigacha. Mana shunaqa shablonchalar qilib nima qilsa kavlab olishimizda ham bir qulay bo'ladi. Azizlar, keyingi tavsiyamiz mana hozir ko'rib turibsizlar, yerimizda nam yetarli. Yerimiz yumshoq bo'lib turibdi. Bir 10 kun oldin kunlar isib, juda ham 25-28 gradus kun isib ketgandi, yerlarimiz qotib ketuvdi. Betlari bir hafta oldin sug'ordik. Mana kuni kecha kechqurun ham inshaalloh yomg'irlar yog'di, mayin bo'lib, maydalab yomg'ir yoqqanligi sababli hozir mana shu yerimiz nam bo'lib turibdi. Mana bu holatda lola piyozlarimizni kovlashimiz ham oson bo'ladi va piyozlari ham yerda qolib ketmaydi. To'liq kovlab olishga erishamiz. Azizlar, mana shunaqa nam bo'lib turish kerak. Endi yer qattiq bo'lib, o'ta bir suvsiz, nam yo'q bo'ladigan bo'lsa, kovlash tavsiya qilmaymiz. Negaki lola piyozlarini ko'p miqdordagi nimasi yerda qolib ketish mumkin lekin. Shuning uchun kovlashdan bir hafta 3 kun oldin yaxshilab sug'orish kerak. Iloji bo'lsa tomchilatib sug'organ maqsadga muvofiq deymiz. Bizlar mana shu yerlarimizni tomchilatib sug'orib nima qildik? Keyin mana yomg'ir yoqqanligi sababli yanada yumshab o'z joyiga keldi mana. Inshaalloh kovlashga qulay bo'ladigan darajaga yetib keladi. Hozir hamma yerlarimizda nam yetarli, bemalol kovlab olsa bo'ladi. Endi azizlar, 4-chi maslahatimiz mana shu kovlab olinayotgan piyozlarimizni alohida-alohida qilib olishimiz kerak. Ya'ni bir-biriga aralashib ketmasdan yana kuzda ekishimiz uchun alohida-alohida qilib olishimiz kerak. Mana biz alohida yashiklar qilib oldik. Mana bultur olib kelgan yashikchalarimizdan foydalanyaptik. Mana
o'zini yashigini oldik, mana yetmaydigan bo'lsa mana bunaqa yana qo'shimcha yashillar olamiz. Mana mana shu o'zini yashigiga solib shu orqali yana keyingi kuzda ekilishiga yaxshi bir zamin yaratamiz. Mana endi azizlar hozir bir kovlash jarayonini bir ko'rsatib o'tamiz. Kovlash jarayonida mana mana shu hozir kovlayotganimizda mana shu baylari ne uzib tashlamaymiz. Negaki mana to'liq qurib yetilmagan, shuning uchun bayimidan qoldirish maqsadga muvofiq deymiz. Bu baylarini bir 15-20 kundan keyin tozalab kesib qo'ygan maqsadga muvofiq deymiz. Negaki hozir piyozi juda ham yetilmagan, mana ko'mkaylari ham bor. Endi bundan-da kechroq kovlaydigan bo'lsak, bu barglar qurib ketadi. Lola piyozlarini olishimiz qiyinlashib qoladi. Keyin yerda qolib ketishi ko'proq bo'lib qoladi. Shuning uchun mana shu paytlarda kovlash tavsiya etiladi. Mana azizlar, kovlashdan oldin mana avvalda ekilganda mana shu ikki qator qilib ekilgan edi. Mana hozir mana shuni tegidan, mayog'idan bir tomondan ochib olamiz, bir chetdan. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shu bir tomondan ochib chiqishimiz kerak. Mana shunda mana shu lola piyozlarimizni yanada kovlab olishimiz osonlashadi. Bir tomonini ochsak, azizlar, mana mana shu lapatkalarimizga mana shu tekis lapatkalar bo'lgani ma'qul. Lolalarimizni kovlashda bir qulay bo'ladi. Hozir ko'ryapsizlar, mana o'sha payalari qurib yo'qolib ketish arafasida, shuning uchun tezlab kovlashishlarini. Mana azizlar, bir tomonini ochib chiqdik. Endi mana mana shu avvalda ekkanimizda mana bitta o'rtasini ko'rdik. Birinchi rat bilan ikkinchi ratni orasida 15 santimetr joy qoldirgan edik. Mana shu nima uchun qoldirganimiz mana endi hozir bizlarga qulaylik yaratiladi. Mana hozir mana bu chiqqan lolalarimiz mana bu o'rtada bemalol lapatkani botirib olib mana shu kovlashimiz mumkin. Mana endi kovlaymiz. To'g'ri uramiz lapatkamiz mana o'rtasidan. Mana chiqadi lolamiz. Mana xudo xolasa. Sekin astalik bilan. Iloji bo'lsa mana bunaqa ko'klarini sindirmasdan olishga harakat qilishimiz kerak. Uzmasdan, sindirmasdan. Chunki bu hali to'liq pishib yetilmagan bo'ladi. Mana lola piyozlarimiz mana bunaqa ahvolda bo'ladi. Sal-sal tuproqlarni tushiramiz. Mana bu yoqqa ham emas. Mana mana shunda tartibda qo'yamiz. Mana bu tartibda bir 15-20 kun turguncha mana shu tartibda turadi lolalarimiz, piyozlari. Azizlar, mana lola piyozlarimiz yetilgani mana shunaqa qip-qizil sharoitga keladi mana. Eski manba nimalarni olib tashlagan bo'ladi. Tuproqlarni tushirib mana. Mana shunaqa yetilgan piyozlar qip-qizil bo'ladi. Yetilmagani oqroq bo'ladi. Mana bunaqa endaqasi barga mana shu ust tomoni oqroq bo'ladi. Yetilgan piyozlar mana mana shunaqa bo'ladi. Lola piyozlari. Mana. Pashti yetilib bo'lgan bular. Mana bitta piyozdan ikkita, uchtagacha ko'paygan bu. Mana shu turdagi lolamiz.
İşte şu da geçi kupaya gir. Yetilgen bu piyozları bana önce kıp kızıl bulup bu gloss sınması yokşap kızıl kızarıp yetilgen. Bana maşı tartıpta bir yaşı yeme oranız. Bana maşı tartıpta solamız bir 15 20 gün turgadan kegin. Bunları bana maşı joydan kesip doğrulaşlarına amal yoşuramız inşallah. Azlar mana sarık kızıl yollik atlas lolamız. Olimpik family türlü lolamızın piyozunu kol aldık. Hazır iki de yaş gece öyle koyduk bunu. Bana iki yaşı çıktı bunumuz. Şimdi bana şu saklaş cereyonunu ayıp utamız. Bana şu şaroitte tiylerini kurtarıp koyamız. Kuyuş cereyonunda. Kuyuladigen joy. Doğrudan doğru kün çüşmeyedigen joy buluş gerek. Salkın buluş gerek. Yani hava aylanadigen joyga kuyuşumuz gerek. Sütü yapıq, bir navesler tiyige kuyuşumuz gerek. Yani hana larga okur kuyuşumuz gerek. Katlara hanalar ya ki bir kanakadır hana dimlengen hava aylanmeyedigen hanalaga kuyuş umman taklanadı. Çünkü bana hazır kurtursular. Dolanın piyozları nem bulup durdu. Çirişiga olib keladi agar xonalarga dimlab qo'yadigan bo'lsak. Shuning uchun havo aylanadigan ko'cha sharoitiga qo'yib, kun tushmaydigan, to'g'ridan-to'g'ri quyosh nuri tushmaydigan joylarga, havo aylanadigan joylarga qo'ygan maqsadga muvofiq deymiz. Mana bu sharoitda 15 kun, 20 kun turish kerak. Mana shu lola piyozlarimiz. Shunda mana shu lola piyozlarimizni barkçaları, mana şu barkları hozir mana buklasa sinmaydi, endaqa uqalanib ketmaydi. Mana şu barkları quru bo'lgandan keyin undoq ushlasak
qurib ketadi mana mana shu tiygacha mundoq qanaqasi sinadi va qirsillab sinadi. Ana shu paytgacha quritishlarni amalga oshirishimiz kerak azizlar. Ana undan keyin mana shu piyozchalardan ajratib yaxshilab avvalda bir videolarimizda ko'rsatgan edik. Yuvib tozalaymiz, loylardan tozalab ajratamiz keyin buni. Sartirovka deymiz. Ajratganimizdan keyin mana mana shu mayda piyozlarni ajratib, ana undan keyin dorilash ishlarini amalga oshirsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Azizlar, shuning bilan mana shu ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.